Kunjureva Nilufar. Men şu Mozor mahallasında, men şu Adalet köçəsində yaşayıram. Men şu 5-ci sentyabrda men şu özümüzdi viloyat hakimi keldi. Kelgan paytida men arza bilan oldiga chiqdim. Arza bilan chiqqan paytimizda mahalla raisimiz chaqirdi. Mahalla raisimiz ki, buni eri dedi, ko'p ichuvchi, ko'p ichib yuradi. Biz onu tartibga chaqira olmadik deb aytdi. Shunday degandan keyin bu kishi aytayapti, agar buni eri dedi, ichib yuradigan bo'lsa, butilkadan uyqulaversin. Bunga hech qanday moddiy yordam bermaysizlar dedi. Da turg'izardi meni shu yerdan. Hokim. Kim men u bilan buni u tomonga chekka tortib ketdim. Mana bu ikkita qo'shnim guvoh haylaka oldimda qo'ying asab bo'lmang dedi. Keyin shunday deb chiqib keldim. Keyin chiqib kelganimdan keyin yana aradan shuncha vaqt xo'jayinat qo'y yordam bermaydi dedi. Men aytdim, men yordam qildiraman shuni dedim. Qanday yo'l bilan bo'lsa, men yordam olaman, men shu uyni qilaman dedim. Mana shu bolalarim uchun dedim. Keyin shunday dedimda 15 sentyabr kuni o'zimiz 3 sektorga bordim. Shunda eshikka bordik, nachalnikka kirmoqchi bir oqsoch kishi ekan. Keyin Furqat degan bola aytdi, u kishi olmasa men hal qilaman hammasini dedi-da. Keyin u Furqat chaqirdi bizni dalaga. Keyin o'sha dalaga chiqdik, bu javlon bilan uyg'onib shu yerda edi. Kenet hozir deb 1 soat 2 soatcha boramiz. Senga yordam qilamiz, iloji boricha yordam qilamiz dedi. Mahalla komiz, mahalla raisimiz. Lekin kelganim yo'q, so'raganim yo'q, hech qanday yordam ham yo'q. Yaqinda shunday men Jonboyga tekstilniga borib singlim bilan ishlab kelay. Endi harna mana qo'lni tikish keladi. Endi shunday men o'rganishim kerak-ku. Shu narsalarni o'rganay deb ketgan paytim kelib xo'jayin bilan janjal qilganda keyin aytibdi temir daftardamiz-ku biz saxovat ko'mak daftarlar. Shu daftardan ham chiqarib ketibdi endi. Endi menga hech qanday yordam yo'q hech qayerdan. Endi nima qilishim kerak? Shu uchun sizlarga murojaat qilishga majbur bo'ldim men. Demak, hozir hech qanday daftarga kiritilmagansiz. Yo'q. Hech qanday moddiy ko'mak yo'q. Yo'q, yo'q. Umuman yo'q menga. Mani sharoitimni ko'rib turibsizlar o'zlaringiz. Kim bo'lmishdi xo'jayiningiz? Xo'jayinim o'sha kim ish buyursa borib shuni ishini qiladi. 70 ming, 100 ming, 50 ming, 60 ming pul topib keladi. Shu bilan uzr qilamiz. Men o'zim kafelarda ishlayman, hozir sog'ligim bo'lmay qolmayapti. Kafe. Men ham 20 yildan beri ishlayman kafeda. Lekin hozir juda charchadi. Bolalarni repetitorga o'qityapman. Bolalarimni mani maktabdan so'rasangiz ham, masalan, Alachi yaxshi o'qiydi bolalarni. Tartib intizom bor. Qizim jurnalistga qiziqadi. Jurnalist bo'laman deyapti. Va o'g'lim hali 1-2 kurslagan o'qiydi. Endi shu sharoitim qiyinligi uchun o'g'lim bormay ham o'tiribdi. Aya dedi, pul yo'q dedi. Nima qilasiz o'zingiz qiynab deydi. Lekin qiziqishi kuchli. O'g'lim ham shunday yaxshi rasm chizadi, arxitekturaga qiziqadi. Lekin endi ilojim yo'q. Hozir mana shu qizimni kurslarni akasi ishlab, mana dadasi shu 50-60 ming bo'lsa ham 10 ming, 15 ming tashlab kurs pullarini to'lab shuni o'qityapmiz. Hech bo'lmasa qiz bola. O'g'il bola ham yo'lini topadi. Armiyaga borsa ham yo'lini topadi. Qiz bola yo'lini topish qiyin-ku. Shuning uchun ham qizimni o'qitaman deb shu mana emaklab bo'lsa ham chopib shu 5 ming, 10 ming tashlab shu kurslarga pul o'qib o'qityapmiz. Mana shu ana bo'lgandan keyin mana shu saxovat ko'mak daftardan ham chiqarib ketgan kelib turib. Men uyda emas edim. Men paxtaga ketgandim, paxtada edim. Keyin xo'jayinimga anaqa qilganda bo'ldi shu daftardan chiqarsa chiqar degan. Xo'jayinim keyin chiqarib ketdi mana saxovat daftardan ham. Bir narsa desam, boqimanda bo'lmadi dedi, ishla chiqib dedi. Ishlayapman. Ha, ana holim kelguncha kirishibman, ishlayapman. Lozim qancha meni? Men ham bor-ku, sog'ligim ketyapti kunaka. Hozir misol uchun bansaga borsam bor-ku, bir dunyo kildarasida. Lekin bormayman shu. Kasalim bilib, yana o'zimni o'zim orqaga ketkazib nima qilaman deymanda bormayman. Uylarni o'shqatish kerak. Bolalarini tanosiga hozir tayyorlanayotgan ularga kerak. Shu qish anosida ham qancha qiyinchilik bilan qishdan chiqdi-da. Endi akachasini ish qiladi, yangasi chidan o'qib ishlamaydi. Baribir kerak.
Mahallenin ahırına da kaçan haber aldı işte. Haberiniz var mı? Yok. İslam mime kaçan ahırına. Biz de şunca yorum soralı mahalleden. O mahallemizi, bunları kildi, okulan bu kalmıştı. Mesela benim piyasa çağırdı, muhakim piyende, bütünüydü. Benim piyasa çağırdı, muhakim etti, bütüketen kilsin dedi, öğün dedi. Ben kildi o ziyan. Ben etti, sen bakımda bulma dedi. Ben hatim kut bargan, benim hatim kut bargan, metin bey yok, bu bana kıma dedim. Kursu da, mahallemizde ümmen bize yorum kuruyor, bana yok bizlerge. Ben şu oğlum üçüncü sınıf bulu yaptı. Yapırışka kıynaladı. Şunu davalatışım gerek. Logopedge itinler de yaptı. Şuna şaraitim yok. Çiğde işlemeyim ben. Hocayınımım çiğde işlemeydi. Özüm otayınımda karıcım ben. 2018 yılda soruldum. Dekabrda da, noyabrda ben sana yatıp çıktık. Dekabrda yana bir onu okup geliydim. Lekin onlar hazır min soruyan kiyin aytaman dedi, sorudum. Hiç qanday yordam berilmeyken, faqat yotuvli nogironlarga nafaqa chiqar ekanmizi, lekin bunday anularga bermayken dedi. Shundan keyin hechiga murojaat qilmadim. Faqat qarz qavola bilan shu anuda detskida yotib 2 marta. Shundan beri yana 1 yil kechigib davolatib qoldi bu. Va qiynaladi. Yana shunday bo'lib, logoneuroz deb anu beryapti hozir. Samarqandga Shuhrat Niyozovga borib keldik, shu shunday anu qo'ydi. Lekin umuman buni sharoitim yo'qda davolatishga. Menga shunga yordam kerak. 2018. Ha, arada 19 anoda qop ketdi. Mana nima pandemiya bo'ldi-da, karantin bo'ldi, hamma joy kasal nima dedik-dagin, hech qanday uni qila olmadim uni. Hozir endi 2020 ham qancha uni qildim, o'madi. Keyin 2021 yanvardan moddiy yordam chiqardi mahalla. Endi 376 ming bo'lib, lekin u bilan yo dorisini ola olaman yo anosi bo'lmayapti-da, logopedga 500 ming bilan davolatishim kerak. Ana shunga menga yordam kerak. Bunga Navoiyda detskida ana shu anu qiluvdi birinchi shunga ko'rsatdik. Shu lechina yozib berdi 3 marta, shu bo'yicha davolatdim. Lekin davolatdan to'xtasam qiynalayveradi-da bu. Uni men hozir uyda o'qityapmiz. Ana va Shamib Olxam akani tanisangizlar, ana shu uyda o'qitadigan qildi. Hozir bu uyda o'qityapman. Lekin hozir yana bir oy kechikib lechinalar to'xtab turibdi hozir. Meni yo yoshing nechida? 10 dada. 10 da? O'qishlar qanday? Qaysi fanni yaxshi ko'rasan? Ona tili. Ha, nan.